Assalomu alaykum, bizda tezkor xabar. Taliban harakati ayollarga bir shart asosida sport bilan shug'ullanishga ruxsat berdi. Taliban harakati ayollarga bir shart asosida sport bilan shug'ullanishga ruxsat berdi deya xabar qiladi Sputnik Afg'oniston. Ta'kidlanishicha Taliban harakati ayollarga sport bilan shug'ullanishni taqiqlamaydi. Buning uchun esa ayollardan shariat tamoyillariga rioya qilishi so'raladi. Afg'oniston kriket federatsiyasi rahbari Azizulla Afzaliyning so'zlariga ko'ra, harakat xususan turli shortiklar kiymagan holda sport bilan shug'ullanishga ruxsat beradi. Ma'lumot o'rnida Afg'onistonda ayollarga kriket va boshqa sport o'yinlarini o'ynash taqiqlanishi ma'lum qilingandi. Ta'kidlanishicha ayollarga bu kabi sport turining taqiqlanishiga ularning tanasi ushbu sport liboslarini kiyganda islom qoidalariga ruxsat berganidan ko'ra ko'proq ochilishi mumkinligiga sabab bo'lgan. Menimcha ayollarga kriket o'ynashga ruxsat berilmaydi, chunki bunga ehtiyoj yo'q. O'yin davomida ular yuzi va tanasi yopilmagan vaziyatga duch kelishi mumkin degan edi bosiq. Uning so'zlariga ko'ra, ommaviy axborot vositalari orqali ayol futbolchilarning fotosuratlari va videolari ko'plab begona shaxslarning qo'liga tushish ehtimoli bor. Islom va Afg'oniston Islom amirligi ayollarga tanasining biror qismini ochiq holda kriket yoki boshqa sport bilan shug'ullanishga yo'l qo'ymaydi deya qo'shimcha qilgan bosiq. Eslatib o'tamiz, avvalroq afg'on ayollariga nisbatan sodir etiladigan zo'ravonlik holati bo'yicha haqiqiy statistika ochiqlangani ma'lum qilingan. Shuningdek, Taliban harakati G'azna viloyati radiosida ayollarning ishlashini taqiqlagani haqida xabar berilgan.